أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aytishadilar ki, İslomda ayol kishini boshi o'ralgan bo'lishi kerak. O'shandagina erkaklar ularni hurmat qilishadi. Menimcha bu ayollarni xor qilish degani. Erkaklarga nima farqi bor ayollarni qanday kiyinib yurishiga? Va hijob o'zi nima degani? Va Isoni onasi Maryam ham hijob o'raganmi? Singlim, hurmatli singlim. Axir sizi Bibliyangiz aytyapti. Sizi Bibliyangiz aytyapti. Havori Paulus aytadi. Ayol kishi boshini o'rab yurish kerak. Agar ayol kishi boshini o'ramagan bo'lsa, unda sochini qirib tashlanglar degan. Bu sizlarda Bibliyangizda yozilgan. Bibliya o'zbek tilida. Yangi ahd, 1-Korinfin, 11-bo'lim, 6-kirish. Agar ayol kishi boshiga biror narsa o'rashni xohlamasa, mayli sochini kesib tashlasin. Agar kalta soch va qirilgan bosh ayol kishiga sharmandalikni eslatsa, unda ayollar boshlariga rumol o'rab yurishsin. Ha, agar ayollar sochini o'rab yurmasa, unda sochini kesib tashlanglar degan. Axir bu Bibliyada yozilgan-ku. Va ayol kishi ibodatxonada jim o'tirish kerak. Buni sizning muqaddas kitobingiz aytyapti. Ammo sizlarda kalisolaringiz bunga ishonmaydi-ku. Siz ham ishonmaysiz bunga. Shunga sizlar hijobdan nafrat qilasizlar. Amerikada, Nyu-Yorkda ayollar kechasi yolg'iz yurish olmaydilar. Hatto Fransiyada ayollarga tajovuz qilishadi. Ammo yonlardan o'tib ketayotgan insonlar bunga faqat qarashadi. Yordam berishni ham xohlamaydilar. Qo'ying, balkim bu ayolda o'zga yoqyaptimikin deb o'ylashadilar. Men esa aytaman, bularga sabab ayollar siz o'zlaringiz bo'lasizlar. Siz bilasizmi, katolik kalisosida ayollar qanday kiyinishadi? Ularga ko'zi tushgan erkak qaytib ikkinchi marta ularga qaramaydi. Agar Iso alayhissalomning onalari Maryam bu yerga kelganlarida hech kim ikki marta qaramasdi ayolga. Ammo sinim, u tor kiyimlar kiyib, plyajda bikinda yurgan ayollar. Bu kiyimlar mendaqa qari odamni ham fikrini buzadi-yu. Agar men bu ayollar orasida yursam, ichimdan yonib ketaman. Haqiqatdan, Xudo bizni shunday qilib yaratgan o'zi. Dunyoda erkakni eng chalg'itadigan narsa ayol kishi. Siz buni bilasizmi? Bu hatto Qur'onda aytilgan. The Quran says. Zuyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisa. Insonlarda Alloh yo'lidan olib qo'yadigan o'z shahvatlari bu ayollardir deyilgan. Birinchi raqam ayol, keyin bola chaqa. Meni 11 ta o'g'lim bor. Men o'z futbolni komandamda tayyorlasam bo'ladi. To'g'ri, meni 11 ta o'g'lim bor. Men bu bilan faxrlanaman. Keyin esa boylik va boshqalar. Ammo bu oyatda birinchi ayollar kelgan. Bu degani erkaklarni chalg'itadigan birinchi narsa bu dunyoda ayollar bo'ladi. Va bilasizmi, men buni isbot qilishimga hojat ham yo'q deb o'ylayman. Bilasizmi, men yashaydigan Durban shahrida shunday bir shirkat bor. Ular yuk tashuvchi mashinalar ishlab chiqarishadilar. Bir daqiqa ruxsat bersangiz, men shuni to'liq tushuntiray, shu bilan mavzuni yakunlaymiz. Va bu yuk tashuvchi ishlab chiqaradigan mashinalarda ko'pincha yalang'och ayollarning rasmi bo'ladi. Va Ginos degan shirkat ham bor edi. Bu traktorlarni reklamasini qilardi. Va shu traktorlarni reklamasida ko'pincha bikin kiyib turgan ayollarni rasmi bo'lardi. Va men bu shirkatni boshlig'idan so'radim. Bu yalang'och ayolni bu reklamaga nima daxli bor deb so'radim. Ular aytdi, biz buni erkaklarni diqqatini jalb qilish uchun qo'ydik. Ular bu rasmni ko'rib traktorni tanishadi. Va hozir BMW degan mashina chiqqan. Bilmadim, eshitganmisiz yo'qmi? Aytishadiki, bu Mercedesdan ko'ra yaxshiroq deb. Ammo men bunday mashinani sotib olmadim. Menda Volkswagen mashinam bordi. Men 120 000 km yurgandim va men bu mashinani almashtirmoqchi edim, ya'ni boshqa mashina olmoqchi edim.
va o'shanchu men boshqa mashinalarga qiziqa boshladim. Kelajak mashinam qanday bo'lishi uchun men reklamalarga qarashga majbur edim. Va ko'zim bir reklamaga tushdi. U reklamada BMW'ni reklama qilishgan edi. BMW turibdi va unga bir ayol yopishib suratga tushgan. Ya'ni Pekinda turgan bir ayol. Va bu ayolni ko'kragiga yozilgan. Meni bir minib ko'rmaysanmi deb. Va men bulardan so'radim. Kimni minib ko'rishimiz kerak? Moshindimi yo ayoldimi deb. Yana takrorlab aytaman, bu sizlarni hayot tarzingiz. Ey Yevropadagi moddaga ergashadigan kulturni odamlari, siz xohlaysizmiki sizni singlingiz va onangiz ko'chada tajovuzga urasa? Yo'q, xohlamaysiz, to'g'rimi? Nega unda o'z xotinlaringizni erkaklar uchun chiqarilgan jurnalni birinchi sahifasiga yalang'och qilib chiqarib qo'yasiz? Ammo Allohga shukrki, biz musulmonlar holi bunaqa ahmoqlikka kelganimiz yo'q. Biz o'zimizni bunaqa narsalardan uzoq tutishga harakat qilamiz. Bu hayot sizning hayotingiz va shahvatingiz ham o'zingizni shahvatingiz. Biz sizni hech narsaga majbur qilmaymiz. Qizim, agar siz o't bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, unda o'ynavering. To'g'ri, agar bugun siz bunga javob bermasangiz, albatta qiyomat kuni bunga javob berasiz. Ashhadu an la ilaha illallah.